bugungi kunning musulmoniga lozim sunnatlardan biri shuki tabassum qilib yuraydi birodarlar nima uchun musulmon odam tabassum qiladi chunki musulmon odam pok qalbi bilan alloh taoloni tanidi allohning taqdiriga taslim bo'ldi nima bo'lsa maallam yakun deydi nima bo'lsa ollohdan bo'ladi nima bo'lmasa u ham ollohdan bo'ladi deydi hech qanday hayotning sinoviga yengilib qolmaydi ishi yurishmayapti tuhmatga uchragan oilasi notinch o'g'illardan biri aroqxo'r yana biri narkoman bo'lgan qarzga botib qolgan kasodga uchragan har qanday imtihon bo'lishi mumkin musulmon odamni bu imtihonlar bukib qo'ymaydi chunki musulmon odam bu sinovlarning tagida hikmat borligini xayr borligini oxir oqibat xayrga yuz tutishini yaxshi biladi shunga iymon keltirgan shuning uchun musulmon odam hamma vaqtda atrof jamoiga rozi rizolik bilan boqadi qur'oni karimda alloh subhanahu va taolo taqvodorlarni sifatlab aytadiki aytadikitaqvodor mo'minlar qanday bo'ladi desa farovonlik kunida ham tanglik kunida ham nafaqani unutmaydigan odamlar degan biz esa nima qilamiz ishimiz yurishib ketsa sadaqalarni chiroyli qilib tashlaymiz bir sinov kelsa o'tirib olamiz haqiqiy taqvodor musulmon ishi yurishsa ham ishi yurishmasa ham sadaqasini qilaveradi